Aynı dakikalarda Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida energetika vazirligi tomonidan iste'molchilarni energiya resurslari bilan ta'minlash bo'yicha amalga oshirilgan ishlar tahliliga bag'ishlangan brifing boshlanish arafasida uni e'tiboringizga jonli efirda taqdim etamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Kecha 26 yanvar kuni iste'molchilarni energiya resurslari bilan ta'minlash bo'yicha amalga oshirilgan ishlar haqida ma'lumot beramiz. 26 yanvar kuni elektr stansiyalari orqali 229 million 300 ming kilovat soat elektr energiyasi ishlab chiqarildi. Respublika iste'molchilariga 226 million kilovat soat elektr energiyasi yetkazib berildi. Shuningdek, gaz ta'minoti korxonalari tomonidan 148 million kub metr tabiiy gaz va 2100 tonna suyultirilgan gaz yetkazib berildi. Hozirda hududlarda 3400 tonna suyultirilgan gaz hamda 23500 dona gaz balonlari zaxirasi mavjud. Aholi va byudjet tashkilotlarini ko'mir mahsulotlari bilan ta'minlash maqsadida 3800 tonna ko'mir hududlardagi omborlarga ortib yuborildi. Korxonalarda qazib chiqarish va ishlab chiqarish ishlari o'rnatilgan tartibda olib borilmoqda. Barcha korxonalarda shtablar tuzilgan, 24 soatlik navbatchilik tashkil qilingan. Hududlarda elektr tarmoqlari va transformator punktlarida yuzaga kelgan nosozliklar bartaraf etib borilmoqda. Zarur chora sifatida respublikamizning ayrim hududlarida elektr ta'minotida 1,5 soatdan 2 soatgacha cheklovlar kiritildi. Ko'rilgan choralar natijasida elektr tarmoqlarida yuzaga kelgan nosozliklarning 96%ini bartaraf etishga erishildi. Gaz tarmoqlarida tabiiy gaz bosimi ko'tarilishi natijasida bir kunda 46 ta mahalladagi 4805 ta xonadonning tabiiy gaz ta'minoti yaxshilandi. Bugungi kunda Toshkent, Farg'ona, Andijon, Namangan, Samarqand, Surxondaryo, Buxoro va Jizzax viloyatlarining ayrim xonadonlarida gaz bosimini me'yorga keltirish ishlari davom ettirilmoqda. Gaz tarmoqlarida sodir bo'layotgan nosozliklarni bartaraf etish ishlari iste'molchilarni oldindan ogohlantirgan holda amalga oshirilmoqda. Shuningdek, vazirlik va tizim tashkilotlarining mas'ul xodimlari hududlarga safarbar etilgan bo'lib, iste'molchilarni barqaror energiya resurslari bilan ta'minlash bo'yicha zarur choralar ko'rilmoqda. Tarmoqlarda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan va kuzatilayotgan nosozliklarni bartaraf etish maqsadida elektr va gaz ta'minoti korxonalarida tunu kun ishlaydigan mingdan ortiq maxsus brigadalar tashkil etilgan bo'lib, ular joylarda muammolarni tezkorlik bilan bartaraf etilishini ta'minlamoqdalar. Shu o'rinda iste'molchilardan isitish moslamalariga ehtiyotkorlik bilan munosabatda bo'lishlarini, gaz uskunalaridan foydalanishda xavfsizlik qoidalariga, shuningdek, is gazdan zaharlanishning oldini olish yuzasidan berilayotgan tavsiyalarga qat'iy rioya qilishlarini so'raymiz. Hurmatli iste'molchilar, elektr ta'minoti yuzasidan 1154 qisqa raqami yoki Telegramdagi administratorga, gaz ta'minoti yuzasidan 1104 104 telefon raqamlari yoki Facebook ijtimoiy tarmog'idagi guruhga, ko'mir ta'minoti yuzasidan 78 kod bilan 148 3003, 71 kod bilan 244 38 28 telefon raqamlari va Telegram botga murojaat qilishingizni so'raymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Rahmat. Dasturimiz davom etadi.